Do'stim, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, charchamasin do'stim, qalaysiz? Do'stlar, xudo xohlasa 27 may 2025 shu holatda qilib зелёный обрезка qilyapmiz. Bitta savol borda, mana ko'rayotgan, videomizni ko'rayotganlar bu qanaqa sortligini bilmayapmiz. Mana bir kommentga aytib yuboringlarchi qanaqa sortligini, lekin mana shunaqa qilib ochib chiqyapmiz. Rang berishni boshlayapti mana. Xudo xohlasa ko'rishlaringiz. Yozgi обрезка simi bu? Ha, yozgi обрезка si. Sortni bilmayapmiz nimaligini mana. Qanaqa sort? Yaqinroq olib keling kamera. Mana bu anjir ekan, лисий ekan. Nomini bilmayapmiz nimaligini, lekin rosa serhosil ikki yasharli shaftolimizda. Ko'chatini ham o'zimiz berganmiz, faqat sortini bilmaymiz lekin qanaqaligini. Mana bu tomonlarni ham ko'rsating. U rang olgan joylarini. Mana shularni kecha ochib chiqdik, mana shu holatlarni. Ko'rdingmi? Sorti nimaligini bilmayapmiz.